bugun noviyni uchta modeli haqida gaplashamiz s 77 yetti s sakson sakkiz va s sakson eslab qoldinglarmi unda boshladik mazkur modellarimiz 5 xil ajoyib ranglarda ishlab chiqarilgan farqli ravishda s 80 modeli esa to'rt xil rangda sotuvga taqdim etilgan marhamat qadoq tarkibi bilan tanishib olamiz komplektatsiya barchasida bir xil tarkibga ega do'stlar bu modellarimiz ko'rinishi dizayn va texnik tomonlama bir xil xuddi avtomobillardek pozitsiyalarga bo'linadi bu modellar haqida hamkasbimiz javlon asotullayev ham o'z video sharhlarida aytib o'tgan xo'sh bir xil bo'lsa unda nimasidan farq qiladi kelinglar shu savoldan boshlaymiz s yetmish yetti modeli tashqi tomonida displey o'rnatilmagan o'rniga sms qo'ng'iroq va zaryad holatini bildiruvchi indikatorlar joylangan demak bu birinchi pozitsiya s sakson sakkiz modeli indikatorlar o'rniga endi biru qirq sakkiz dyumli ekranni ko'rasiz endi telefonni ochmasdan kiruvchi qo'ng'iroqlarni ko'rishingiz mumkin kim qo'ng'iroq qilayotgani demak bu ikkinchi pozitsiya oxirgi uchinchi pozitsiyamizda endi ekran IPS va, bir u yetmish yetti dyumli ipsga o'zgaradi va qo'ng'iroqlar bo'linmasdan bir tekisda sizga namoyon bo'ladi demak bu oxirgi uchinchi pozitsiya edi do'stlar bu modellarni hurmatini oshirgan narsa buni korpusida metal ishlatilganligi yon tomonga nazar solamiz quloqchin uchun mini jack va ovozni boshqaruv tugmasi ortki tomonda barchasida bir xil ya'ni dinamik chaqmoq va kamera o'rnatilgan shu o'rinda qopoq bo'yicha bir sekretni aytib o'taman uni pastdan emas balki tepadan surib ochish ancha qulaylik yaratadi ochamiz va o'ziga xos stilda ishlab chiqarilgan klaviaturaga e'tibor beramiz yotqizib ishlangan bu esa o'zgacha stil bergan qulaylik yaratish maqsadida ko'p ishlatiladigan kontaktlar kamera va sms uchun tezkor tugmalar bor asosiy ekran ikkiyu to'rt dyumli ips barchasida pastki tomonda quvvatlash uyasi va mikrofon bilan tugatamiz xususiyatlari ikki sim karta va o'ttiz ikki gigabaytgacha flash xotira o'rnatish mumkin batareya sig'imi barchasida bir xil ya'ni sakkiz yuz ellik miliaper soat qo'shimchasiga energiya tejash funksiyasi ham bor menyusiga nazar solamiz menyu ikonkalari telefon dizaynidan kelib chiqib o'ziga xos qilib ishlangan telefon sozlamalaridan esa ingliz rus o'zbek va qoraqalpoq tillarini topishingiz mumkin bluetooth diktafon va fm radio ham unutilmagan endi esa mustahkamlik haqida qisqacha eslatib o'tamiz mazkur telefonlarimizga bir yil servis kafolati va shlefga ham alohida bir yil kafolat berilgan bu degani o'n ikki oy ichida shlef uzilib qolsa uni sizga bepul taqdim etiladi agar uni o'zingiz ishdan chiqargan bo'lsangiz shunda ham shlefni bepul olasiz sizdan esa usta haqqi mana do'stlar faqatgina tashqi ekranlar bilan bir biridan farq qiladigan modellarni ko'rib chiqdik gm avtomobillardan farqli ravishda farqi faqat tashqi ekranlarda qolgan hamma joyi bir xil ya'ni barchasi metal korpus va barchasida ips displey s yetmish yetti s sakson sakkiz va s sakson narx va didingizga mosni tanlash endi sizda ko'rishguncha